Tadbirkorlik uchun yangi hayot tumani Sputnik 2. Bu yerda metro 5-chi bekatimizni shundoq yo'lni yuzida bu yerda Sergeli bir bozorchasida novostroykada birinchi qavatimizda 200 kvadrat noturar ijaraga joyimizda keyin bu yerda tokenli qavatimiz bor. Tokenli qavatimizda 1300 kvadratli joyimizni ijaraga topshirilyapti. İşlab çıkarış, yoki Kotoro Uchivni Center, yoki misol uchun o'quv markazi, med klinika ham qovurish uchun 1300 kvadrat. Oldi tarafidan tushishlarimizni, hozir men sizlarga zinalarni ham ko'rsatib o'taman. Orqa taraflarda ham hovliga qaragan oynalari bor. Ya'ni u podval emas, u tokenli qavat. Oldi tarafi, orqa tarafida o'zini oynalari bor. Misol uchun 1300 kvadrat bo'lsa, tokenli qavatimizni 50 kvadratdan boshlab bemalol ijaraga olsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga pastki qavatdan bitta ko'rsatib o'taman. Yurishimizda har yon taraflama zinalari joylashgan. Bu yo tarafimizda ham mana zinalari bor. Ko'rayotganingizdek, hozir men sizlarga bitta pomeshcheniyamizni ko'rsatib o'taman. Bu devorlari prosta bitta g'ish bilan to'sib qo'yilgan. Misol uchun xohlagan kvadraturaligi bo'lib beriladi. Bu oynalarimizni ko'rayotganingizdek, orqa tarafga qaragan keyin bu oldi taraflarimizni bo'lsa mana mana shunaqa panoramli oynalar qilingan. Ijaraga topshirilyapti. Biznes yili uchun kattaro joy kerak bo'ladigan bo'lsa, производство, ishlab chiqarish, misol uchun kattaro uchivni centrli qilish uchun idealni taklif. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olasizlar.